Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. 22-oktyabr hafta kuniga seshanba, Chust mashina bozoriga keldik o'rtoqlar. Chustda ham ko'ringlar, Jigulilarni har xillardan chiqdi. Hozir videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib tursanglar, chiroyli qilib abzor qilib e'tiborlarga taqdim etamiz. Lekin o'rtoqlar, haqiqatdan Chustda nima deydi, olfotonlar kam ekan, dehqonlar ko'p chiqar ekan. Mana shu joyda hozir sizlarga arzon Jigulilardan chiroyli qilib video qilamiz. Bittadan like, kommentariyaga chiroyli izohlar yozib qoldirsanglar bo'ldi. Do'stlar, mabodo sizlarda ham shunga o'xshab sotiladigan mashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Bozorga olib kelishga imkoniyati yo'q, vaqti bo'lmaganlar bo'lsa, mana shu tepadagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar, onlayn reklama qilib beramiz. Juda ko'pchilik onlayn reklama qildirishib, sotishyapti, ishlarini bitirishyapti. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. I o'rtoqlar, Telegram kanalimizga ham o'tib obuna qilinglar. Mana shu bozorga chiqmaganlarimiz va bugungi kunda sotilgan mashinalarimizni Telegram kanalimizga joylab boryapmiz. Realni sotilgan mashinalarning narx-navolarini ham Telegram kanalimizga kuzatib borishlar mumkin. Chust bozorini o'rtoqlar lokatsiyasini opisaniyada qo'yib o'tamiz yoki bo'lmasa Telegram kanalimizda bo'ladi. Bemalol kirib lokatsiya orqali kelishinglar mumkin. Xo'p do'stlar, boshladik bo'lmasa videolarimizni. Birinchi bo'lib o'rtoqlar mana shu Jigulimizdan boshladik. Xo'p, yili necha yil aka? 80. Ha, 80-yilda ishlab chiqarilgan 011. Ha, motor ham shunaqami? Motor, korobka, muslarda ish yo'qmi? Yo'q. Ishga tayyor. Hadoylari ham yaxshi. Hadoylari ham yaxshi deyishyapti o'rtoqlar. Kraskasi ham radnoy shiklar, kaputlar aka oldilari. 80% radnoy aka. 80%. Bitta eshigida bor. Krilo bilan mana oldi shopirni eshigida kraskasi bor ekan o'rtoqlar. Mana o'zi bilinib turibdi mana shu bilan anunda. Qolgan joyi radnoy holatda deyishyapti. Mana ko'ringlarchi. Motor, korobka, musida ishi yo'q deyishyapti. Xo'p, mana holati. Mana balonlari, mana salonlarni ham ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana salon holatlarini ham ko'rishlar mumkin. Salonlari ham yomon emas, yaxshi. Mana shipishga o'zini ishiga minaman deganlar 80-talik adashmasam temir gazlari ham bor, zapaskalarimiz o'rtoqlar. Mana pollarni ko'ringlar, pollar ham yaxshi holatda, gap yo'q, zo'r. Mana bu tomonlari aka, nechi pul dedingiz pulini? 15 million ozmos kami bor. 15 million ozmos kami bor deyishyapti. Faqat naqqa sotamiz a? Buli degan nechib qilib beramiz obunachilarga? Variantga berarim hozir. Variant qancha puli borga? $500 puli bor. $500 puli borga qilib bera olamizmi? Necha oyga? 1-2 oy. 3-4 oygacha ham. Ana o'rtoqlar, $500 pulingiz bo'lsa, mana Jiguli olib minsangiz bo'laveradi. 3-4 oygacha ham qilib beraveraman deyishyapti. Naqqa qancha beramiz buli degan? Bo'ladi endi aytmay qo'ydim, shu 15 million ozmos kami bor. Bo'ladigan aytaveradi. Mingga bo'lsa beramizmi? O'rtoqlar, $1000ga naqd sanaganga bo'lsa beraveramiz, hujjatda muammo yo'q. Generala formula bo'laveradi. Telefon raqam bering. 94lik. 174. 0606 raqamiga do'stlar, mana Oybek us kanalidan ko'rib keldim desanglar sizlarga chiqarib beribsan. Oybek us kanal aka. Aha. Aka bozoringiz bo'lsa, xudo xolasa telefon qilsada. Xo'p, 07 kimdan? 07 Asromniki. Ha, aka, o'shanga Chust bozoriga ham keldik-da bir. Bir Chust olavering uni ham. Qaysini? Kimdan bu? Sheriklari. Ya, egasi bo'lmasa qana bo'lamiz. Bo'ldi, buni ko'rib turaveringchi, kelib qolsa ko'rib turamiz. Bu sizlardanmi? Yo, amakidanmi? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechi yili? 84-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar. Navbatdagi 011 bu ham. Xo'p, motor, korobka, muz qanaqa aka? Yaxshimi? Yog' yemaydi. Yog' yemaydi deyishyapti o'rtoqlar. Mana ko'ringlarchi, gazlar bor. Dehqonchilik aka, foydalanish emas. Anchadan beri o'zingiz bilasiz. Motor, korobka, mosta ishi yo'q. Xudo kaltakchi aka. Qanaqa u? Tepcha bor, endi o'rtadan umuman qalta yemagan. Gaz qanaqa, temirmi? Gaz temir. Nechtalik? 65-talik. 65-talik. Bitta ochib berin bagajni. 65-talik o'rtoqlar, mana temir. Bagajda olavering. Mana. Qalta yemagan. Bagajlari 65-talik temir, pollari yaxshi. Mana pollari ham yaxshi. Nech pul deyapsiz? 12 million. Kam bor? Kamyam bor. 10 dan chamiz a? Yo'q, endi tushmaydi. Ko'ramiz a, mana nimaga qarab ish qilamiz. Savdoga qarab a. Xo'p, bo'ldi. 12 million kam bor deyapti. Faqat naqqa sotamiz a, bo'ladi degani. Naqqa.
Benimce ondan çubesiz kere barba. Çünkü mücadele. Her doğruya karaymış. Her doğruya karaymış. Maşada hadoylara ayıp kemçiliği yok. Hücudlar hem cöyde. Hücudlar için de. Hop, bu oldu. 10 milyon atrafı da geliştirebilirlerdi. Ha? Oy bir güzkanal. Dostlar, bana makul kese telefon numaraları. Ne çekin? 90'lik. 90'lik. 154 54 80 tur rakamiga do'stlar mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar mana 10 million atrofida kelishtiraveringlar mashinani ustangizga kelib minib ko'rib yoqsa mana tepasida turib baraka qilib olishaveradi aka bozoringiz bo'lsin salomat bo'ling dohla telefon qilishadi xo'p ketdik do'stlar biz navbatdagi mana jugurilarimizni yutib boraveramiz xo'p salomat bo'linglar sizlardanmi necha yil buni 80-yil yilda ishlab chiqarilgan o'rtalar navbatdagi 011 bu ham. Motor ham shunaqami? Motor ham 011 mi? Ha, motor ham 011. Motor korobka mos ish yo'qmi? Yo'q. Zadniy mosdan ovoz bor 3-chi skordan keyin. Ha, zadniy mosdan 3-chi skordan keyin oz mos ovoz bor deyapti. Qolgan joylari yaxshi holatda, balonlari do'stlar. Xo'p. Ya, benzindami? O'rtalar gaz hali umuman qo'yilmagan ekan. Qaranglar, 80-yil yildan beri umuman qo'yilmagan. Benzinde yürüyen maşınlarımız, gap yok. Bana salonlarını hep kuruşuyorlar mümkün. Bana salon kolatları. İyi, bana ortadan umumi kurunuşları. Dostlar, kuruyorlar ki. Hop, maşına hep kemçiliği yok. Yürüyüş duruşları yakışa ki. Ne iç buldu yapsa ki? Bunu 12'de yapız, 10'dan çek düşürüyorlar. 10'dan 8 yarak duruyorlar. Gittik ama meydana ki. Nakka bir ara, bitti de bir ara. 7.5 bo'lsa beraveraman. Oxir, ha? Oxir 7.5. O'rtalar mana 7.5 million naqd sanaganga Oybek kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga berib yuboramiz, ha? Hujjatda muammo yo'q. 20 nafar farzandli bo'ladi. Telefon nomeringiz bering. 95-lik. 234 08 02 raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Kelasizlar, ko'rasizlar, minib ko'rib yoqsa tepasida turib baraka qilib olasiz. Aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p, bo'ldi, ketdik navbatdagi Jigulilarimiz. Kimdan ekan aka, sizlardanmi bu? Jiguli? Sizlardanmi aka? Ko'rsak bo'laradimi? Nechinchi yil? 89-yilda ishlab chiqarilgan. Do'stlar, navbatdagi mana Jigulilarimiz. Xo'p, motor remont bo'pti shikla aka, menimcha. Yo'q, motor remont bo'lmagan. Rasxodlari yo'qmi? Korobka, mos yaxshimi? Hammasi yaxshi. Nechinchi yil dedingiz? 89. 89 ha. O'rtalar mana gazlargacha qo'yib qo'yishibdi. Akkumulyatorimiz bu yil qishdan chiqadi ha? Chiqadi ha? Xo'p, udar kaltaklar yo'qmi? Yo'q, yo'q. Balonlarni qishiga almashtirib olamiz ekan ha. Hozircha yurib tursak bo'laveradi do'stlar mana salonlarni ham. Lilolin, Kurik, Chixol, obshipkalarimiz. Salon yaxshi holatda do'stlar. Gazimiz nechta? 80 ta shekilda. Ha, 75 talik o'rtalar temir gazlarimiz bor. Mana pollarni ham ko'ringlar, pollar ha. Yaxshi holatda. Zapaskalarimiz bormi? Ha, zapaskasi yo'q. Xo'p, pioner kolonkalarimiz bor. Pulti ham bormi aka? Pulti ishlamaydi, bor edi. Ha, bor, ishlamaydi. Nech pul deyapsiz? 25 million. 25 million? Kami bor. Faqat naqa sotamiz, ha? Qancha atrofda bitadi aka? 20 pastda bitadimi? Yo, 20 dan balantroqda o'sha savdosi bo'ldi. Ha, 20 dan tepasida bitadi demak. 20 bilan 25 ta orasida kelishtirib beriladi. Hujjatda muammo yo'q. General farmina? Generalni beraveramiz. Bo'laveradi. Telefon raqamingiz? 97-lik. 258. 2071. Ha? Do'stlar, ma'qul kelsa shu nomerlarga mana murojaat qilaverasizlar. Aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Do'stlar, mana bu tomonda 07-larimizdan ham ko'raylik. Aka sizdanmi? Ko'rsak bo'laveradi. Nechinchi yil? 2008. Ejektor mi? 2008-yilda ishlab chiqarilgan o'rtalar mana ejektor, motor 07-larimizdan. Motor, korobka, mus yaxshimi aka? Yo'q. Ayb kamchiligi yo'q, ha? Motor 1 oy bo'ldi, motor chiqdi. Ha, motorini 1 oy oldin remont bo'ldi, ha? 06 o'rtalar mana motor ham. Xo'p, kraskasi qanaqa aka endi buni? Radno holatda, ha? Eshik mana yerda yengil rektovka bor ekanda, ha? Zadniyga yurganda eshik ochiq qolgan shaklda, ha, menda ham bo'lgan unaqa hol. Buni ishlab ko'rsatmadim, o'zim to'g'lab oldim-da. Ha. O'rtalar mana salonlarni ko'ringlar, obshipka, Chixol, Lilolin, Kurik, mana. Yaxshi, orqada kolonkalarimiz bugacha bor shaklda. Shunka bo'lganmi? Polni shunka ekan o'rtalar mana. Gazimiz nechta bu? 75 tami, 80 tami? 80 ta.
Zapaskalarımız bu arada orta olamanı. Tayyor eken maşinamız ha. Hadi oylarım yakışım eken. Niş pul? 2700 dolar kamyonetleri veriyoruz. Nakka satamız mı ki? Ya varyantı mı var mı? Barteri mi var? Ha? Barteri yok. Varyantı ki. Kaç pulu var ki kabir olamız? Pul hazır oğla ki. 1.5 pulu var ki. Kogan'ın hiç öyle geçe? 3 ay tur oyga bir ajdana qilib yuboramiz. 3 oy tur oygacha ajdanaga qilib yuboramiz. Ana o'rtoqlar 1.5 ming puli borga 07. Qolganini 3 oy tur oygacha ham variantga qilib yuboramiz. Shiyap naqqa qancha atrofda bitadi aka? 2-2.5 orasida bitadimi? Bitadi. O'rtoqlar 2-2.5 orasida bitadi deyshapti. Mana mashinani kelasizlar, ko'rasizlar, yo'qsa mana tepasida turib, general oformlanib bo'ladi. Telefon nomeringiz? 94li. 459. 0381. 0381 ha? Bo'ldi. Shu nomerlarga do'stlar, mana bemalol aloqaga chiqaverasiz. Aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Oybek Uskanal. Ha, chus bor. Oybek Uskanal YouTube'ga kirib yozsangiz chiqadi. Yo'q, joy tashab yozasiz. Oybek Us. Xo'p. Ketdik. Sizlardami aka? Nechinchi yil ekan? 86. Motor, muz, korobka qanaqa? Yaxshimi? Muz ovozi yo'qmi? Muz ovozi yo'qmi? Xo'p, ular kaltaklarichi. Akkumulyator yaxshi ekan-a? Xo'p, yarimta gaz o'rnatdi-a, gaz-a? Gazi bor o'rtoqlar, nechtalik? Gazi 80 talik bu gaz. 80 talik gazimiz bor. Bitta chig'il qo'ysak bo'ldi ekan-da, ha? Ochinchi bagajni bitta ko'rib qo'yaylik. Qo'llari ham mana shu o'zimizni. Oh, 80 talik shiklar. 80 talik o'rtoqlar mana temir gazlarigacha bor ekan. Pollari yaxshimi? Pollari ham tuzuk. Pollari pastda shunga bo'lgan ekan, chirigan joylari yo'q. Nech pul deyapsiz? 20 kam bor. 20 million? Kami bor. Xo'p, faqat naqa sotamiz, ha? Variant batareya yo'q. Bo'ladi. 15 millionga bo'ladi naqqa? Ha. Yo'q, bor hali o'tirib. Qo'shamizmi? Naq bitida beradi, shunday beradi. 15 million shunday sana bersa. Bo'lmaydimi? Yo'q, bo'ladi. Siz hozir qo'shamiz. Hozir telefonda u yigit ham ko'ryaptimi? Ha, klient bormi? Yo, ha. 15 bilan 20 ning orasida bitadi naqd puli borga. Telefon raqamingizni bering. 95 lik. 95 lik. 258. 258. 59. 59. 63 raqamlariga do'stlar mana murojaat qilib, kelib, ko'rib, minib, yo'qsa mana tepasida turib baraka qilib 15 dan 20 atrofida berib yuboramiz. Berib yuboramiz anaqa. Bo'ldi. Amaki xohlasa telefon qilishadi-a. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p, xo'p. Bo'ldi. Xo'sh, do'stlar ketdik. Mana bu tomonda Jiguli'lar, mana bu tomonda ham bor azulardi ham. Qisqacha tez-tez sizni ko'rsatib ketamiz. Sizlar ham aka kimdan? Nechchi yil? 75. 75-yilda ishlab chiqarilgan motor, korobka, muz qanaqa ekan? Temir holati zo'r, avtomobilni temir. Qadovlari yaxshi. Muz ovozi yo'qmi? Yo'q. Yo'q-a. Xo'p, nechchi 03 motor ekan-a? Gazlari o'rnatdi o'rtoqlar. Rasodlari yo'q deyapsiz-a? Xo'p, mana salonlarni ko'ringlar o'rtoqlar, salonlari ham. Yomon emas, tepada bagajlarimizgacha bor. Xo'p, gazimiz 80 talik shiklar. 80 talik temir, pollari ham yaxshimi? Orqa butun. Mana, pollari o'rtoqlar, oldi orqa butun deyapti. Nech pul aka bu? 10 million so'm deyapti. Kami bor? Kami bor. Nech pulga berasiz? Bo'ladi degani. Bo'ladi degani. Aytaveraman, mo'jjal manchiga bo'lsa, menga mashin bo'lsa yetadi, menga mashin bo'lsa berib yuboraman. Beramiz 10 million, endi bozor kesib qo'yaman o'nchalik. Bitiramiz, telefon qilsangiz. Qancha bor? 7 millionga bitib qoladimi? 7-chi bayada. 7 ga qo'shganga beramiz, ha? 7 terasiga gaplashaveramiz. Bo'ldi, 7 ning tepasida kelishtirib beramiz. Hujjatda muammo yo'q. General oformlanib bo'ladimi? Bo'ladi. Telefon nomeringizni bering. 95li. 95lik. 812. 812. 84. 84. 84 raqamiga do'stlar bemalol murojaat qilasizlar. Kelasizlar, minib ko'rib, mana yo'qsa tepasida turib baraka qilib bo'laverasizlar o'rtoqlar. Bu avtomobilimiz chust mashina bozorida turibdi. Aka bozoringiz bo'lsa, xohlasa telefon qilishadi. Xo'p, ketdik. Bu tomonda 07 taki sizlardanmi? Sizdanmi? Yo'q. Kimniki?
Neçi ile hake buna? Sertmez mi? Ha, bu çi? 77 bu. 77 yılda işlep çıkarılırken dostlar nöbetteki jügülümüz. Motorlar kanak hake buna? Motor karabka zadımız 6. 6, rasxodlar yok mu? Hop, rasxodlar yok. Ortalar bana özünün işi gel ya ki dekhançılık yapın hemen de genkilerimiz olsa. Pulu yengil ha? Doldu az pulu neyem ki bilem zunlu aldım. Gaz oranı yaptı? Propan mı değil mi? Metan mı? Metan, propan, gazlara geçe bu arada ortalı bana. 80 TL'lik, ha? Temir, metan gazlarımız bu arada. Ne iç pul hake pulu? 7 milyon bu süperi var ama. Ahır ya, ne kem yok mu? Sen ütü verin. Az mı atış verin ama bu? 5 ke verin. Ha, bu da 6 ke. Hopta 6 ya qo'shkinga beramiz, ha? 6 ya qo'shkinga beramiz. Bo'ldi, o'rtalar 6 millionga qo'shkinga berib yuboraman deyshapti. Mana 6 million puli bo'llar, ha, mana. Jiguli minishingiz mumkin. Dehqonchilikka bilaman deganlar. Mashina deb kamchilar, yurish-turishlari yaxshimi? Rasxodlari yo'q, ha? Bo'ldi, telefon raqamingiz bering. 4lik. 4lik, hop. 794. 794? 0494. 0494. Hujjatlar joyda, muammo kamchilik bo'lmaydimi? Bu narsa ko'naveramiz. Bo'ldi. Leboy mana general esa general, farmitsa farmitsa. Bo'ldi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqa chiqinglar mana. 6 milliongacha qo'shganga 6 bilan 7 million dollar orasida bitadi-da. Bitadi. Bo'ldi. Aka, xudo xolasi telefon qilishadi. Oybigus kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga. Oybigus. Qani chiqardi? Men chiqardim. YouTube ga yozing. Ha, YouTube da Oybigus kanalidan chiqadi aka. Bugun erta chiqadi-da. Xo'p, bu tomonda Moskvich chiqiladimi? Ko'rsak bo'ladimi? Hozir qo'yishdimi? Ha, qo'yishdimi sherik? Ha, bo'ldi. Moskvichni qo'yib sherik bo'ldi. Bu tomonda do'stlar, 07larimiz bor, bu tomonda Damaslardan ham video qilamiz. Qani Damas Chusta bozorida qanaqa narxlar bor, buni ham bilamiz. Sizlardan aka? Nechinchi yil ko'rsak bo'lar? 84-yilda ishlab chiqarilgan, 07-da, ha? 05, 07. 05 mi? Ha, bu to'g'ri. 87-yil deyapsa. Kraskalar qanaqa endi? Bo'lgan. Kere, ha, bo'lgan. Udar kaltaklari yo'qmi? Yo'q. Mos karobka, motor. Yaxshi aka. Shu yo'q-a? Yo'q. 05 motor. 05 motor o'rtoqlar mana. Propandami? Propanda. Propan nechtalik? 65 talik. 65 talik propanda. Sedina nimaniki bu? Sedina. O'zinikimi? Boshqacha sedina ham, ha? Mo pechkami uni? Uni. Ventilyator. Xo'p, gazi nechtalik dedingiz propanni? 65 talik. 65 talik o'rtoqlar mana propan gazda ekan. Neç kilometre yürüyordu ki bu bilen? Yürüdüğüm bir dolu zapravka kılıp. Yürüdüğüm bir dolu zapravka kılıp. Ha? Ha, bu oldu. Hadi sınav görmek nasıllar ha? Yok. Hop. Kurizeylik dağı da. Ha ha. Hadi öyle yakışı ha? Yakışı. Vücutlardan mamma yok. Neç pildi yapsalar ki? Yigirme, kâmi var diye yapsalar. Yigirme milyon? Kâmi var. Kâmi var. Fakat ne kadar tutamız ha? Ha. Kaç tarafta biter yine böyle? 15 milyon atrafta bir falan ne yapıyor bari? Ne yaptı bu milyon? 17 bir ak diyorsun. 17 bir ak. Ana ortala. 17 milyon ne sana ben ak ki doğrusu general kabir olamaz ha? General ya kabir olamaz diye şey yaptı ben. 17 milyon gibi ortala ben 05 sonra geldiler ki. Alaka geç çıkıyor telefon bakan. 88'lik. 111. 111 0316 0316 rakamiga do'stlar bemalol mana murojaat qilaverasizlar. Akalar bozorlaringizda bo'lsin, salomat bo'linglar. Xo'p, do'stlar ketdik biz navbatdagi jigulilarimizga o'tib boramiz. Jiguli narxlarini bir qator ko'ramiz. Kimdan ekan bu akalar? Jiguli sizdanmi aka? 06 ha? 06 o'rtoqlar mana ko'ringlarchi, nechinchi yil? 81-yil. 81-yil. Endi kraskalari bor ekan-a? Kraskalari bor. Udar kaltagichi ekan. Rokatagi yo'q, kraskalari bor. Kraskasi bor, lekin udar kaltagi bo'lmagan. 06 motor o'rtoqlar, mana ko'rib turganingizdek, rasxodlari yo'qmi? Rasxodlari yo'q. Karobka, mos yaxshimi? Xo'p. Gazi nechtalik? 80 talik temir gazlarigacha bor o'rtoqlar, mana salon holatlari. Xo'sh. Mana 80 talik temir. Mana pollarni ham ko'rishlar mumkin. Xo'sh. Nech pul deyapsiz aka? 20 kam bor deyapmiz, og'zini o'qib beramiz, kelishtirib beramiz. Qancha aka, naqqa? Naqqa shu 14-15 larga sotib olamiz. 11-12 larga bo'lmaydimi, aytayapti? Naqq puli borga.
Kelishamiz. Filiz minisi bor ortala 11, 12, 13 atrofida kelishtirib beriladi. Hujjatlardan muammo yo'q. Yo'q, takliflar. Generalni ham farmlini bo'ladi. Generalni ham farmlini bo'ladi ortala. Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim desanglar, mana sizlarga chiroyli narxlarda qilib berishadi. Telefon raqami ekan? 94lik. 5-9-24. 5-9-24, ha? Shuni bularga bo'lsa, bemalol mana aloqaga chiqib o'rasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Dori silma qilishadi. Xo'sh, ketdik o'rtoqlar. Navbatdagi jigulilarimizga o'tib boraveramiz. Qani endi buni egalari? Egalari yo'q ekan. Bo'lganda qo'yib ketardik. Xo'sh. Bunichi, buni ham egasi yo'qmi? Jiguli kimdan ekan, jiguli? Yo'q ekan-da. Mana o'rtoqlar jigulilar mana ham zo'rlari bor ekan. Sizlarda amaki? Ko'rsak bo'laveradimi? Nechinchi yil? 83. Motor 03 ekan. 03 motor. Xo'p, rasxodlar yo'qmi? Yo'q. Korobka, mos, hamma yo'q. Qadoylari, gazlar o'rnapti. Udar kaltaklar yo'qmi? O'rtoqlar mana ko'ringlarchi, Jiguli ishqbozlariga balonlari o'rta holatda ekan. Hozircha yurtirsak bo'lar ekan-a. Qishiga bir yengil almashtirib olamiz ekan. Mana o'rtoqlar. O, bu tomonda yengil shilingan joyi bor ekan-da. Ozgina mana shilingan joyi bor ekan, ta'mirlab kela bo'lgan. Gazi nechta temirmi aka? Ha, 60 talik temir, ha? O'rtoqlar 60 talik temir gazlarigacha bor avtomobilimiz mana bu tomondan. Nech pul deyapsiz aka? Kam bor. Nech pul qilib beramiz aka? 10 million naqqa bo'lsa berasizmi? 10 ga? Qo'shamizmi? 10 milliongacha qo'shamiz deyapti. Mo'jilga yaqinmi aka? Cha qo'shsa beramiz, ha? Cha qo'shkinga beramiz deyapti. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Telefon nomeringiz? 94lik. 918 31 00, ha? Shu nomerlarga do'sa mana bemalol aloqaga chiqib o'rasiz aka. Bozoringiz bo'lsa, xudo xolasa telefon qilishadi. Xo'p, do'sa mana ma'qul qilib kelsa aloqaga chiqinglar. Ketdik mana navbatdagi jigulilarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Nechi ekan yili buni? Sizlarda amaki? Sizlarda? Anorvoy. Ko'rsa bo'ladimi aka? Yo'qmi? 90 yil. Rahmat, hala o'zlari. 90 ekan yil. 90 yil yangi ekan. Ha? Marketlar nima bo'ldi? Ha? Ha, bo'ldi. Nech pul deyapsizlar? Biz buni ham bilib qo'yaylikchi. 3.5 ming. Kraskasi qanaqa buni aka? Tozami? Suv ancha tur saqlangan ekan-da. Motor, korobka, muslari yaxshi. Ha, ehtiyot qilmagan. Gazi temir. Qancha atrofda bitadi aka? Naqqa bo'lsa. Olibdi mashina olamiz. Kelishamiz endi. 3 dan tushadi. 3 atrofida bitadimi? Telefon nomer bering. 97lik. 372 0305. Kraska toza, xohlagan ustasini olib tekshirib olaverar. Bo'ldi aka, to'g'risi telefon qilsa. Do'stlar mana, yili 90 a? Ha, 90-yilchi yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, Jigulimiz mana kraskasi top tozasidan ekan. Ko'ringlarchi, qiziqqanlarga. Mana. Telefon nomerlariga bemalol murojaat qilaverasiz mana. Jigulini tozasidan so'raganlarga, lekin haqiqatdan qarab chiroyli qilib minilgan ekan mashinamiz. Yaxshi. Ana. Nima bo'ldi bu? Sotilib ketdimi ekan? Nima bo'ldi? Sotilib ketmadimi bu? Meni ko'rishyaptimi? Ha, o'rtoqlar meni ko'rishyapti ekan. Tekshirib bemalol meni ko'rib tekshirib olsanglar bo'lardi. Bu yoq deb qo'yaman, keng. Kengchilik. Xo'sh. Navbatdagi jigulilarimizni o'tib boramiz bo'lsa. Sizlarda amaka kimdan ekan Jiguli? 011 motor ekan. Sizlardami? Yo'q. Ha, sizlaringizlar. Yo'q, Oybek us kanal ekan. Bu ham bor edi shunday, shu yerda. Ha, bu bu Ata shahar, ha. Ha. Xo'p, o'rtoqlar, menimcha mana shu Jigulilarimiz. Mashinani ko'ringlar. Hashini. Mana shu rangi ham ajoyib ekan. Mana shuni bitta ko'rib qo'yaylik shu bilan. Do'stlar, Jigulilarimiz. Aka, qo'rmaysizdami? Ko'rsak bo'ladimi? Nechinchi yil aka bu?
87. Ortalama 87 yılda akalarımız 87 yılda işler çıkardık hemen. Jigulilerimiz. Kanaka motor, karobka, muz. Ayıp kemçeliği yok ha? Piyora motorda. Ana bu masam. Kanı bir tek uğrayılıkçı. Ortala. Benzin gazda. Benzin gazda yürü yaptı ortala. Bana piyora motorda. Kop koşken. Kolunu şumke bugün şükürler ki. Şumkeler bugün ortala bana. Balonları. Gaz ne işte lake? 65 TL. Ortala bana bak oylarını koruyla. Oynayken. Nül. Toynak. Sidinelerden kurtulsunlar. Salon holatları yaxshi. Jigulimizni holati haqiqatan zo'r ekan, lekin mana. Aka nech pul deyapsiz pulini? 3,5 ming kami bor. 3,5 ming o'rtoqlar kami bor deyapti ekan. Xo'sh. Qancha atrofida o'tadi aka bu naqqa? Baland yo'q-a? Yo'q. Nahtı. Üçten çöğe demek ne? Yok. Üçten çöğe çöğe mi? Üçten tarafı da bir tane de. Aha. Üçten tarafı da geliştirebilirler. Maşında bu mayıp kemçiliği yok. Yok olası yok. Yürüştürüşler zor ha ki. Yok. Bu basıp gördünüz mü bunu böyle? Abi anceden beri mi? Anceden beri özüm rast. Ortalı bana piyoro matı olarken kızı kalla bulsa deyim olalım çünkü maşına bulalım. Poyga basıp uğraslar. Üçten tarafı da geliştirebilirler. Genel buladım ha ki? Genel mi? Ha, afermenin ekende deme. Gütküz o ses yaşlı ortala. Hop, telefon numarını ne çeken? 90 törlük. 533. 533. 3. 11 22 rakamları ki dursa bir malum malum müracaat. Kloroslar. Kogan kemçelerini kilip, minip, kurup, dikşirip, yoksa bana tepeste turup bereke kıbal şeyler mümkün. Ortalama nabetteki 87 yılda işlep çıkarılırken bana yanındaki bana kokucu gülümüzden bir kuvur bulup getirdik. Kanka motor, karabka, muz. Yasak yok muşlar. Ayıp kemçeliği yok. Hadi öyle aramaya yakışı ha. Gazlar bu ara. Şimdi kraskası bu ara ki. Radnoy mu ki? Yehe ortalı radnoy ki muşlarımız. Kep boş mümkün mü? 87. Hop motor 0-10 bırakın ha. Ortalama ne? Hop gazımız urnagan. Benzin de yürüyatmakan? Benzin gazga yürüyapti. Maşinamızı mana salon holatlarini ham ko'rishlar mumkin. Uzunikida tenglangan. Radnoy holatda. Gazi nechtalik? 65 talik temir ha? 65 talik o'rtoqlar mana temir gazlari ham bor ekan. Nech pul aka bu? Kam bor. Faqat naqa sotamiz ha, variant barter yo'q. Kaçı atrafı döptedin ki bu? Nakka. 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 Yemeden çöğe de ha ki? Yok. Çöğümüz mü? Yok. 20 atrafı deyken de demek ha? 20 atrafı da orta olarak geliştirip beremiz işe. Maşınların kilisler, minip, kurup. Yoksa bana tepesi oturup berekek bulursun. Fakat nak bulu bollar o kışkırlık. Genelini buladın? Genelini buladı. Farbinini buladı. Ucatta mamma yok. Telefon rakamıyız. 90 lik. 552. 552. 90 rakamlarga dostlar. Bemalol mana murojaat qila olasizlar.